Manaki yana bitta yangi obyektimizni ishini boshlab oldik, ya'ni kanalizatsiya jarayoni. Kanalizatsiya haqida bugun sizlarga eng muhim bir ma'lumotni berib o'taman, ya'ni kanalizatsiyani уклон i haqida. Уклон ga juda ham ahamiyat berishimiz kerak. Darvozaxonamizni uzunligi 29 metr, jami kanalizatsiyamiz uzunligi 70 metr bo'ldi. Kanalizatsiyani biza temir ankorda qotirib oldik, chunki kanalizatsiyamiz 70 metr bo'lgani uchun temir ankorga qotirib olish judayam zarur. Shunday qilmasangiz, уклон qochib ketishi mumkin. Bu esa juda ko'p muammolarga olib keladi, ya'ni kanalizatsiyamiz juda tez tez to'lib qolishi, uni tozalash esa juda murakkab muammo bo'lishi mumkin. Ho'p, ba'zi joylarda tuproqdan, ya'ni shkaturkaga ishlatiladigan tuproqdan foydalaniladi. To'g'ri, u ham to'g'ri, lekin faqat 5-10 metr masofaga undan foydalansa bo'ladi. Bunaqa uzun kanalizatsiya uchun faqatgina temir ankordan foydalanish kerak. Уклон imiz esa har 3 metrga 1 santimetr bo'lishi kerak. Undan ko'p bo'lib ketsa, bu yaxshi bo'lmaydi, chunki suv juda tez ketib qoladi. Natijada esa axlat qolib ketadi. Axlat qolib ketgandan keyin u qotish jarayoni boshlanadi va ustidan yana axlat kelib qo'shilib, kanalizatsiyamiz to'lish oqibatiga olib keladi. Ho'p, agar kanalizatsiyamizga juda kam уклон qo'yayotgan bo'lsak, suv ham, axlat ham uncha ketmaydi, u ham juda tez to'lishiga olib keladi. Shuning uchun kanalizatsiyamizni lazerli urun yordamida uni chizib olishimiz kerak. Уклон ni judayam murakkab darajada olib ровно qilishimiz kerak, ya'ni o'sha 3 metrga 1 santimetr уклон qo'yib olishimiz kerak. Agar sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa ma'lumotlarimiz, bizaga obuna bo'lib qo'yinglar, подписаться tugmasini bosib va layk bosishni ham yoddan chiqarmanglar. Ho'p, kanalizatsiyalarimizni tugatib olganimizdan keyin narigi obyektlarimizga qolgan ishlarimizni ham boshlaymiz. Xudo xohlasa, sizlarga hamma santexnika, elektrika bo'yicha ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol beraveringlar. Sizlarga javob berishdan mamnunman va xursand bo'laman.